Ассаламу алейкум, амансыздарбы, туугандар. Бүгүнкү жылы 19 январь 2025 жыл. Ноокаттагы сиздерге кой базарынын буюрса баасын чагылдырып беребиз. Лайктан басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса ар дайым пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Бисмилля деп биз баштадык. Ассаламу алейкум. Канчадан экен козулар? 12 миңден. Соолукпу же эркекпи? Соолуктар экен, а? 12 миң дейт. Таксыр, пулу канча экен, ака? Канчадан экен? 14, 12. 14, 12. Булар ургачыбы? Кочкор, солтур аралаш экен. 15'ten kâmı var. Буларды 15 миңден кеми бар дейт. 28'ge 200 сом koy berdi o. Бериң онда ошого. Ha? Ошого бериң. Бересиз экен. Ооба, пул канчадан экен булардын, ооба? Пул канчадан экен? 18ден. 18 миңден. Жаштары кандай, аба, булардын? Жаштары кандай? Жаштары, жашы канчадан? Козулардан булар. Endi hammaniga aytgan bo'lmaydi, tog'ay. 500 so'mdan so'rayapman ikkovidan. Кайсы, канча алдыңыз? Mana uchovi. Канча бердиңиз? 33,5 berdim. 33,5. Bo'ldimi? Yaxshi oldi. Keling endi 500 so'm talashmang endi. Siz aytgan. 35 deb beringlar uchovini. 33,5 ming. Bor baraka. Bor baraka. Жакшы. Kelaversan hisoblaysan, qo'limda. Пул канчадан экен? Аны 15 деп атам. Чоң 11 деп атам. 11, 15, а? 11, 15. Жаш канча булар? Козу да булар. Мына токту болоюн деп турам. Болоттун баардыгы келип көрдү. Канчадан баа берди? Мынага 13,5 берип атам. Мынага 13,5. 9,5 беришти. Колдоңуз берсин, ака. Кайсыл канчага кетти алар? Ketelek. Кетилекпи? Жөнелер эсеп. Канчадан көнөт пулу? 20 миңден. 20 миң. Жаш канча булар? 4 тиш, 6 тиш. 4 тиш, 6 тиш. Мына козу. Кысыр. Колдоңуз берсин. Коздар кет. Yo'q, bozor satdim, mana qismlarni oldi. Мына козу ургачы. Канчага пулу? 10. 16dan. 10 миң деп ургачы. Alganim yo'q, olib keldim. Канча сурады? 8200 da bermedim. Кысыр абла. Жаш канча? 2 тиш. О, 16 миңден дейсизби? Пул 16 миңден дейсизби? 2 тиш дейт. 16 миңден дейт. Бардыгы бооз дейт. 200 сом боюнча. Barakasi Xudo xohlasa shu sen bersang. Qancha oldi? Qancha berdingizlar? Ber. O'sha 100 so'm bo'lsa qo'yib beraman mana. Yo'q, o'nda Xolis. Tortin. Xolis. Chiqarib berasizmi? O'sha 100 so'm qo'yib beray. 17 degan. Chiqarib beraman. Beraversang 200 so'm qo'yib berib o'taman. Qancha berdingiz? 200 emas, 100 qo'yib beraman. 14 ga 200 so'm kap. 100 qo'yib beraman. 200 qo'yib. Berdingmi? 100 so'm talashpa, Siz ham alla qilmay bering o'zi. Dehqon allaqani ham bosib yubormang. Sen dehqon emas ekansan, olsa tarkasan. 100 so'm bering, bo'pti. Baraka. Bunda qancha bo'ldi? 13 900 bo'ldi. O'zi urg'och erkakmi? Urg'och, urg'och. Yemmakla qator qo'yadi dedi. Qaysini qancha bo'ldi? 19. 19. Yosh qancha ekan? O'rta yosh. O'rta yosh. 460 bo'lsa сразу qo'shib beradi. Biroq etdi ekan. Biroq yoshi biroz o'tgan suhbat tur deydi. Olmazsa daha shu yerda Qancha bo'ldi? Satildimi? Qaysilar? Qancha bo'ldi? 36. 36? 36 ming. To'qqizga berasizmi? 12 so'm berdim shunga. Qancha deysiz? 12 ming berdim. 12 ming, 12 ming. Yoshi qancha ekan? 4 tish. 4 tish. Mana tishi. Achi. Mana tishini ko'r. Mana 4 tish ekan. YouTube'da turasın ular 4 tishda. 4 tishda. Biz uzib tashlamasalar. 40 olib qo'ysa bo'ldi. Shu oydan chiqadi. Bo'lgan bo'lganday. Ne qilasin? 12 mingga berib ketadi. Kalta kalta. Qancha ekan bular? Tish qo'ychi. Shu molgacha cho'ng'aysa cho'ng'ayib ketadi. Pul qancha ekan qo'ziluvding? Qancha berasiz? Qancha berasiz? Aytdim, 17 ga berib. 20 deb, 17 mingga berib beribdir. Bozoringiz ketdimi o'sha? Yo'q. Bu yoqqa ham to'rt orqaga surib. Достор, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Сак саламатта калыңыздар.